rizq Allohdan birodarlar. Hunarimizdan emas, otamizdan emas, ishxonamizdan emas, shepdan emas. Kimdan? Allohdan. Sen tirikmisan? Demak rizqing bor. Agar rizqing tugagan bo'lsa, o'lasan. Shuning uchun musulmon odam o'zini xor qilmaydi, rizq topaman deb. Shepga, oshnasiga, qo'shnisiga. Meni rizqim Allohning qo'lida. Seni ishxonangda ishlamasam, boshqa yerdan Alloh rizqini yetkazaveradi deydi. Agar iymoni komil bo'lsa, rizqini Allohdanligiga. Shep, meni haydamang, men нужна эта работа deydi. Menga kerak shu ish deydi. Haydamang deydi. Alloh taolo rizqini bitta eshigini yopib qo'ysa, boshqasini albatta ochadi. Chunki siz tirikmisiz? Robbis subhanahu va taolo sizni rizqingizni o'zini zimmasiga olgan. Xotirjam bo'ling, qo'rqmang, cho'chimang. Kursda o'ynashdan ham qo'rqmang, do'konlar buzilib ketdi desam qo'rqmang. Sizni rizqingizni Alloh o'zini zimmasiga olgan. Xotirjam bo'ling.